Alisher Navoiy o'zbek adabiyoti va madaniyati tarixidagi ulug' siymolardan biridir. Zamondoshlari uni Nizomiddin Mir Alisher deb ulug'laganlar. Nizomiddin din nizomi deganidir. Ko'pincha mansab egalariga nisbatan aytilgan mir, amir demakdir. Nizomiddin Mir Alisher Navoiy shoir, mutafakkir, jahon adabiyotining yetuk siymolaridan biri, davlat arbobi va faylasuf. Bo'lajak shoirning she'riyatdagi birinchi ustozlari tog'asi Mir Said Qobuliy va Muhammad Ali G'aribiylar bo'lgan. 1447-yilda Shohrux Mirzo vafot etadi. Temuriy shahzodalar o'rtasida toj va taxt uchun urush ketib, yurtda talon-to'plar boshlanganda Alisher Navoiyning oilasi ham ko'p insonlar qatori yurtni tark etadi. Yosh Alisher buyuk tarixchi Sharafiddin Ali Yazdiyni uchratadi. Tarixchi Alisher bilan tanishadi, uning ilmi va farosatini olqishlaydi, duo qiladi. 1457-1463-yillarda Navoiy Mashhad madrasalarida ta'lim oladi. Alisher Navoiy ikki tilda mukammal ijod qilgan. Turkiy tilda Navoiy, Forsiy tilda esa foniy taxalluslarini qo'llagan. Alisher Navoiy butun ijodi davomida turli janr, yo'nalishlarda salmoqli ijod qilgan. Nasrda ham, nazmda ham yetuk asarlar yaratgan. Nasrda Navoiy asosan ijtimoiy-siyosiy, axloqiy, ta'limiy va ilmiy, falsafiy, iqtisodiy yo'nalishlarda qalam tebratgan. Alisher Navoiyning adabiy va ilmiy merosini 4 faslga bo'lish mumkin. Birinchisi devonlari, ikkinchisi dostonlari, uchinchisi Forsiy tildagi she'riy merosi, to'rtinchisi ilmiy, filologik, nasriy va tarixiy asarlari. Alisher Navoiyning o'zbek tilida yaratgan she'riy merosi asosan Hazoin ul Maoni devoniga jamlangan. Asar 4 qismdan iborat. Alisher Navoiy asarlaridagi uslub, yo'nalishlari keyinchalik adabiyotda ko'plab oqimlar paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Buyuk sharqshunos olim Armeniy Van Beri Navoiy haqida hammaga ma'lum va mashhur buyuk o'zbek shoiri deya e'tirof etgan. Yana bir buyuk mutafakkir, shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur Navoiy haqida Boburnoma asarida Alisherbek naziri yo'q kishi edi. Turkiy til bila to she'r aytib turlar, hech kim oncha ko'p va xo'p aytqon emas deya to'xtalib o'tgan. O'zbekistonning har bir burchagida Navoiy nomi bilan nomlanmagan maskanlar va manzillar bor. Respublika hududlaridan tashqari Alisher Navoiy haykallari dunyoning Moskva, Minsk, Washington, Tokio, Baku, Dushanbe, Seul kabi shaharlarida o'rnatilgan. 1501-yil 3-yanvarda Navoiy kasallikdan vafot etadi. Butun Hirot xalqi buyuk shoir uchun 7 kun davomida motam tutadi.